Kanuni yaşama safhasıyla ekstani sönge kalan bas. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutida kasbiy tayyorgarlik fakulteti tinglovchilarining tantanali bitiruv marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu quvonchli ayyomda 209 nafar tinglovchilar diplomlarini qo'llariga olishdi. Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutining tegishli buyrug'iga asosan ularga kichik serjant maxsus unvoni berildi. Navbatdagi bitiruvchilarning tantanali marosimiga saflantirildi. Yuzboshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Saydullayev. Salam ortalar. Salam. Erkin. İçki İşler Vazirligi Malaka Oshirish Instituti o'z oldiga ulkan maqsadlarni qo'ygan, ularga erishishning eng muhim omili sifatida sifatli ta'lim jarayoniga juda katta ahamiyat berilayotganligini, ushbu ezgu g'oya va maqsadlarning ro'yobi sifatida o'z vataniga sodiq bo'lgan yuksak salohiyatli, haqiqiy vatanparvar ichki ishlar organlari xodimlarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirishga katta e'tibor qaratilayotganiga guvohi bo'lishimiz mumkin. Ta'lim dargohida tinglovchilarning zamonaviy bilim olishlari, raqamli texnologiyalar hamda maxsus vositalarni mukammal egallashlari, shuningdek jismonan sog'lom va ma'nan yetuk bo'lishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Bugun Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish instituti kasbiy tayyorgarlik fakultetining birinchi qaldirg'ochlari, birinchi bitiruv tadbiri o'tkazildi. Mazkur fakultetda tinglovchilarimiz 209 nafar tinglovchilarimiz ichki ishlar organlari sohaya xizmatlari uchun kerak bo'lgan 5 ta mutaxassislik yo'nalishlari bo'yicha chuqur bilim va amaliy ko'nikmalarga ega bo'ldilar. Mazkur o'tkazilgan o'sha fakultetdagi o'quv yig'inidagi eng asosiy ko'zlangan maqsad yangi O'zbekistonimiz uchun zamonaviy ichki ishlar organlari kadrlarini tayyorlab berish maqsad qilingan edi. Bundan kelib chiqqan holatda bugungi kunda mazkur fakultetimizning bitiruvchilari birinchi navbatda o'zining sohaviy xizmatlari bo'yicha chuqur bilim va amaliy ko'nikmalarga ega bo'ldilar. Ularning o'quv jarayoni nafaqat nazariy ta'lim bilan, balki o'sha ichki ishlar vazirligining tegishli sohaviy xizmatlarida, tuman va shaharlardagi tegishli bo'linmalarda tashkil etildi. Bundan tashqari bu yil mana yangilik sifatida o'sha prezidentimizning qarori bilan joriy etilgan o'sha fakultetning tinglovchilari fuqarolar bilan ishlash moduli asosida alohida o'qitildi. Bunda ya'ni ular kelgusidagi xizmat faoliyatlari davomida o'sha fuqarolar bilan bo'ladigan nostandart vaziyatlarda yoki bo'lmasa fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish jarayonlarida o'zini qanday tutish kerakligi, ular bilan o'sha huquqbuzarlarni qanday zararsizlantirish lozimligi va aynan o'sha fuqarolarning haq-huquqlarini himoya qilish bo'yicha o'sha harakatlar protokoli bo'yicha ular tegishli tartibda o'qitildi. Bu berilgan ta'lim tarbiya albatta kelgusida ichki ishlar organlarining zamon bilan hamnafas rivojlanishida va o'sha davlatimiz rahbari tomonidan qo'yilayotgan talablarni a'lo darajada bajarish uchun xizmat qiladi. Institutda yo'l patrul faoliyati, patrul post xizmati faoliyati, pasport tizimini ta'minlash faoliyati, maxsus operatsiyalarni amalga oshirish faoliyati, jazoni ijro etish faoliyati yo'nalishlarida maxsus 5 oylik dastur asosida belgilangan qabul kvotasi bo'yicha kadrlar tayyorlanmoqda. O'tgan davr mobaynida tinglovchilarga ta'lim berishning modul tizimi asosida bazaviy va amaliy kasbiy tayyorgarlik shakllandi. O'quv jarayoni nazariy tayyorgarlikning huquqiy qo'llash faoliyati bilan uy bog'liqligini ta'minlashga qaratilgan zamonaviy usullar, axborot kommunikatsiya texnologiyalari asosida olib borildi. Tinglovchilarning kasbiy tayyorgarligi va huquqiy ongini oshirishning samarali tizimi joriy etildi. Bo'lib o'tgan bitiruv marosimi nafaqat institut ustoz-murabbiylari, balki bitiruvchilarning ota-onalari uchun ham g'oyat quvonchli va hayajonli voqeadir. Qalbi pok, orzu-umidlar bilan to'lgan, azmu shijoatli tinglovchilar timsolida hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'lgan ta'lim-tarbiya sohasidagi sa'y-harakatlarning amaliy natijasini xalqimiz va vatanimiz kelajagida ko'rishimiz mumkin. Ushbu shodiyona kunda faxr va his-hayajondan ko'zlari yoshlangan ota-onalarni ko'rib, ularning xursandchiligiga sherik bo'lishga shoshildik. Vijdonli, aqibatli, iymonli insonlar bo'lishini, shu O'zbekistonimning tuzini xohlaydigan inson bo'lishlarini tilab qolaman. Hammaga shunday kunlarni yetkazishlik nasib qilsin. O'g'lim, siz uchun kiyayapman formani deb tabriklab ketaman. Faxrlanib ayta olaman, farzandim hamma qatori diplom olish baxtiga muyassar bo'ldi. O'ylaymanki, kelajakda farzandim mana shu mustaqil O'zbekistonga, yangi O'zbekistonga sidqidildan sadoqat bilan xizmat qilishiga ishonaman. Men baxtli ayolman, baxtli onaman. Hurmatli polkovnik, kichik serjant Yo'ldoshaliyev diplom olish uchun keldi. Tag'ining, hop bo'ladi. Va polkovnik, navbatdagi bitiruvchi fakultetlarga
diplomlar topşırıldı. Malaka Uçuruş İnstitüsü'nün ürün basarı Patfalkonik Seydullah. İçki işler organlarındaki ilk kademiniz kutlu olsun. Etibarın için rahmet. Biz ham fursatdan foydalanib, Qadirdon instituti mehribon ustozlari bilan xayrlashib, yangi hayotga yanada kuchli mas'uliyat bilan qadam qo'yayotgan bitiruvchilarni chin qalbdan tabriklaymiz. Mustaqil hayot sari tashlayotgan dadil qadamingiz qutlug' bo'lsin.